Salom muxlislar. Ushbu video nima uchun soch to'kilishi, sabablari va yechimlari haqida. Soch to'kilishi bu har kuni har kim bilan ro'y beradigan hodisa. Ma'lumotlarga ko'ra, bir kishi kuniga o'rtacha 80 tola soch yo'qotar ekan. Eng qizig'i bu insonga sezilmaydi. Ammo soch ko'proq to'kilayotgan bo'lsa, demak buning jiddiy sababi bo'lishi mumkin. Ushbu muammo ayollar o'rtasida ham ancha kengaygan. Ularning aksariyati soch to'kilishi hamda siraklashishidan norozi. Lekin bu borada ortiqcha tashvishlanishning keragi yo'q. Ba'zan barcha yo'qotilgan narsalar o'rnini yangisi egallaydi. Faqatgina talab etiladigan jihati shundaki, siz muammoning sababi va yechimi haqida ma'lumotga ega bo'lishingiz zarur. Birinchi, irsiyat bilan bog'liq. Agar sochlarning sirakligi hajm jihatdan kamligi irsiyatga ko'ra bo'lsa, vaqt o'tib borgan sari bu yaqqol sezilib qoladi. Gohida ayrim soch tuxumdonlari erkaklik gormoniga ta'sirchan bo'lib qoladi. Shuning uchun ham ingichka va qisqa tolali sochlar o'sishni boshlaydi. Ikkinchi, reaktiv sabablar. Inson organizmida gormonal nomutanosiblik, vitamin yetishmasligi, tushkunlik, betartib ovqatlanish kabi hollarda ham soch bilan bog'liq muammolar ko'payib boraveradi. Sochning o'sish jarayonida asosan gormonlar muhim rol o'ynaydi. Ayol gormoni bo'lmiş estrogenlar sochni tez va yaxshi o'sishiga yordam bersa, erkak gormoni bo'lmiş androgenlar o'sish siklini qisqartiradi. Mutaxassislarning fikriga ko'ra, endokrin kasalligi tufayli androgenlarning ortishi yuz beradi. Tushkunlik, asabiylik, erkaklik gormonlarining darajasini oshiradi. Shuningdek, ovqatlanish jarayoni va unda yo'l qo'yiladigan xatolar ham bularning yana bir sababidir. Anemiya, temir moddasining tanqisligi ayniqsa sochlar uchun yaxshi emas. Sababi ushbu modda ularning o'sishi uchun zarur bo'lgan oqsillarni ishlab chiqaradi. Qalqonsimon bezdagi muammolar tabiiyki modda almashinuvi va gormonal o'zgarishlarga olib keladi. Natijada u soch tuxumdonlariga zarar yetkazadi. Organizmda B12 vitaminining yetishmasligi tanada kislorodni olib yuradigan qizil qon tanachalariga ta'sir o'tkazadi. Ushbu elementning yetishmasligi ham sochlarda aks etadi. 3. Sochlarni tiklash uchun nima qilish kerak? Eng avvalo sochdagi muammo organizmning qaysi a'zosi bilan bog'liq ekanligini aniqlash kerak. Bir tola sochning hayot sikli 3 oyni tashkil etadi. Demak, ularning to'kilishi to'satdan boshlanmaydi va to'xtab ham qolmaydi. Agar 3 oy mobaynida ham vaziyat yaxshilanmasa, trixolog ko'rigiga o'tish lozim. Ovqatlanish rejimi ham sabablardan biri bo'lishi mumkin. Kundalik ratsionga oqsilga boy bo'lgan oziqalarni kiritish ham foyda beradi. Sababi oqsil sochning zaruriy moddasi hisoblanadi. Tarkibi uglevodga boy bo'lgan mahsulotlar ham soch o'sishi uchun quvvat beradi. Soch tolalarini mustahkamlashga temir, B12, S, D3 vitaminlari, L-lizin va L-metionin aminokislotalari yordam beradi. Unutmang, dastlab soch yaxshi parvarish qilinsa, yuqoridagi muammolar kelib chiqmaydi. Soch sun'iy usullar bilan turmaklanganda, quritgich, dazmol va shunga o'xshash vositalardan foydalanilganda ham tez to'kiladi, hamda hajm jihatdan kamayib boraveradi.